Nacho, Eldor Shomurodov bilan o'ynashi mumkin. Milanga Real futbolchisi kerak emas, Mbappe bilan o'ynashni orzu qilaman. Assalomu alaykum, Real Madrid oilasi, Qirollik klubining ichki va tashqi tomondagi eng so'nggi yangiliklar tarkibi bilan shu yerdamiz. Nacho faoliyatini Italiyada davom ettirish mumkin. Roma Real himoyasi Nacho'ga qiziqish bildirmoqda deb xabar beradi El National nashri. Gazetaning yozishicha 31 yoshli ispaniyalik futbolchiga rimliklar bosh murabbiyi Jose Mourinho shaxsan o'zi qiziqmoqda. Klub futbolchiga Realdagidan ko'ra ko'proq vaqt berishga tayyor. Joriy mavsumda himoyachi La Ligada 7 ta o'yin o'tkazdi va samarali harakat amalga oshirmadi. Futbolchining shartnomasi 2023 yilning yozida o'z yakuniga yetadi. Futbol ko'rib pulshash mumkin bo'lgan kompaniya yoki 100% bonuslar super kishpiklar sizni kutmoqda. Kompaniyaga o'tish yo'lagi kommentariyada. Milan Real futbolchisini sotib olishdan bosh tortdi. Milan klubi Real yarim himoyasi Iskoni sotib olmaslikka qaror qildi deb xabar beradi Calcio Mercato. Manbaning xabariga ko'ra, Italiya klubi rahbariyati futbolchini qishda sotib olmoqchi bo'lgan, biroq milanliklar yarim himoyachi jamoani kuchaytira olmasligini aytishgan. Futbolchining Real bilan shartnomasi 2022 yil yozida yakuniga yetadi. Uning bozor qiymati 18 million evroni tashkil qiladi. Xabar qilinishicha, futbolchiga Everton ham faol qiziqish bildirmoqda. Vinicius Mbappe haqida gapirdi. 21 yoshli braziliyalik Vinicius Junior zamonimizning afsonaviy futbolchilari Lionel Messi va Cristiano Ronaldo bilan tenglashtirgan Kylian Mbappe bilan birga o'ynashni orzu qilishini tan oldi. Barcha futbolchilar Mbappe bilan birga o'ynashni xohlashadi. U Cristiano Ronaldo va Messi kabi ajoyib futbolchi. U futbolda o'chmas iz qoldiradigan yangi avlod vakili dedi Vinicius Esporte International nashriga. Eslatib o'tamiz, 22 yoshli Mbappe'ning PSG bilan shartnomasi 2022 yilning iyunida yakuniga yetadi. Fransiyalik futbolchi joriy mavsum so'ngida erkin agent sifatida Realga kelib qo'shilishi mumkin. Siz eng zo'riga loyiqsiz, joningiz sog' bo'lsin. Hala Madrid, olg'a Madrid.